Mana shunaqa qilib yetkazib beramiz. Mana hozir bittasini ochib beraman, mana qaranglar. Archamizni shunaqa qilib ochib ko'rsatib beraman. Juda ajoyib narsa. Xonaki archa bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Ochib, mana sekin, qaranglar. Ahmoqni живой, mana свежий, yam yashil, mana qaranglar. Taglari mana shunaqa ochib, chiroyli qilib, mana barglarini qaranglar, mana yam yashil, сочный bo'lib turishibdi, mana. Ko'rasizlar? Mana свежий. Mana bemalol murojaat qilaverasizlar. Araukariya archamizni xonaki, ko'chada o'smaydi, xona sharoitida plyus 15-20 darajada turadigan archamiz mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana 250 000 so'mdan beramiz, do'stlarga jo'natib qo'yinglar.